Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy va qadrli obunachilari. Mana muntazam kuzatib boruvchi aka-uka. Qo'shiq ovozlari mana bugun mana bunday bo'g'oz, so'liq, qo'chqor, gigant ishqibozlar. Mana bugun biz Namangan tumani Tepa-Qo'rg'on qishlog'i, o'sha arzonchilar, optomchilar qishlog'i, o'sha Tepa-Qo'rg'ondan. Sizlardan bitta iltimos, bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Ana shu yangi ish boshlagan Zakirjon do'stimiz, o'sha optomchi, arzonchi. Ndera qo'y olib kelmaydi. 100 ta, 200 ta qo'y olib keladi doimgida. Xudo xolasa o'zlaridan ma'lumot olur. Hurmat Zakirjon. Assalomu alaykum. Sizmisiz? Yaxshimi? Bugungi Zakirjon qanaqalari? Bugunga Tolibjon qo'ylarni udarlari kelgan. Hop, Katta partiyada kelgan. 300 taga yaqin qo'y bor. Xudo xolasa. Xolosa. Bittadan like bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb turib, Rahmat deb turibsiz, narxlasini uradi. Narsinada kanalimiz yangimiz. Yangilik oladimi bugun? Klient ish qilamiz, Tolibjon. Klientga bugun. Klientga ish Ha. Xudo xolasa mana akalar, ponni qo'ramiz to'la. Bu yoq tomonda ham bor. Mayda qo'chqor deysizmi, so'liq deysizmi, turli tuman. Hammasidan bor, Tolibjon. Qo'chqor Hammasidan bor, ha? Sog'liq deyishadimi, hammasidan bor. Joning sog' bo'lsin, mashalloh. Jigar, takoydan qidirishsizmi deydi-yu. Mana. Ina bolasi ham boshligi. Ina bolasi ham bor, Tolibjon. Hammasidan bor ekan, ha? Hammasidan bor. Mana akalar, ina bola deysizmi? Ikazakchi ham boshligi. Ekazakchi ham bor, Tolibjon. Ekazakchi, Bu mashalloh. ikazakchi hammasidan bor. Xudo xolasa mana kanalimiz yangilar bomba qilib yuboraman deyaptilar. Mana shu ikkovi ham ina bola ekan adashmasam. To'shni. Buni qaranglar. O mashalloh, uni qo'ydi qaranglar. Takkoy jigar. Boqyapsizmi? Tozasidan boqing deydi-yu. Mashalloh. Zakirjon bular qayerdan yetib kelgan? Bu Qirg'izistonniki, toza Qirg'izistonniki. Qirg'izistonniki, Qirg'iziston Bishkekdiki, xudo xolasa mana. Telefon qilinglar, har tomonlama ishingiz bitadi. Telefon qilsa bo'ldi, Tolibjon ishlarni bitirib beradi. Bo'l. Xudo xolasa bular hammasi necha puldan ketaveradi, premen? Bular Tolibjon 4 million so'mdan ketaveradi. Quyug'i suyug'i. Suyug'i, suyug'i. Ina bola deysizmi? Yakka deysizmi mana. Hammasi. I, Malisham boshlik. Malisham bor. Malisham bor ekan. O mashalloh, Romanov deysizmi? Mana bu qarang qo'yiladi. Suyak katta-kattalardan ta. Gigantlardan. Bularchi Zakijon? Bular Tolibjon 4,5 milliondan ketaveradi. 4,5 million so'mdan ha? 4,5 milliondan. Joning sog' bo'lsin. Mana 4,5 million so'm obunachilar. Tez shoshilaverasizlar.